Yushi. Hoy oy oy. Yushi. Hoy oy oy. E to'xta ustoz. Ha? Voy, buni loy bilan termaydimi? Mana qara. Men shunaqa qilib moshina qilib terib beraman loysiz. Shunaqa turadi bilasanmi? 500 yil ham turadi. Piramidani borib terib kelganman xuddi shunaqa qilib. Ustoz, piramida 500 yil oldin qurilgan-ku. Mana qara, shogird, men 500 yil oldin ustozimga shogird bo'lganman. Teramiz. Bu qiyshiqligini qarang, bu ish qilib egasiga qanaqa topshiramiz buni? Ukam, buni qiyshiqligini qo'yaver. Xuddi shunaqa qilib Yevropada teradi. Bu dunyo standartiga javob beradi. Qiyshiq bo'lsa ham zato mustahkam. Bir tepkin umuman tushmaydi mana shuni. Bir tepkin. Endi nima qilamiz, ustoz? Mana qara. Boshqa hech qilsak bo'lmaydimi? Balki mana shunaqa ishlolmagin, g'ishtlarga ishlolmagin, boshqa yengil-yengil ishlolgin, o'shalarni qilamiz. Tushundingmi shogird? Ish o'qotganda qarab olgin. Bizga bunaqa g'isht ishlar bo'lmaydi. Bizga katta-katta uylarni qurish bo'lsa, bunaqa devorlarni olmagin. Maydalik qiladi bizga. Tushundingmi? Bo'ldi, ketdi. Yig'ishtir, ketdik. Boshqa ish qilsak bo'lmaydimi? Nima ish qilamiz shogird? Somsa pishiramiz. O, zo'r ideya. Unda ertadan somsa pazlik qilamiz. Bunaqa mayda-chuyda yerlar bizga emas. To'g'risi, biza ko'p pul topishimiz kerak. Ketdi. Bo'ldi, ketdi.